Vakala bu agentlik vakillik shartnomasi bo'lib, unda bir shaxs o'zining nomidan o'z foydasiga harakat qilishi uchun ikkinchi shaxsni vakillikka yollaydi. Agar vakil to'g'ri harakat qilsa, topshiriqni bajara oladimi yoki yo'qmi, oldindan kelishilgan haqni olish huquqiga ega. Agar vakil to'g'ri ishlamaganligi yoki noqonuniy xatti-harakat qilganligi isbotlansa, u holda jarimaga tortiladi. Bank tizimida vakala depozit mahsulotlarida ishlatiladigan islom pul moliya bozori tushunchasidir. Investorlar, omonatchilar o'z mablag'larini bankka depozitga qo'yib, shariatga muvofiq loyihalarga sarmoya kiritadi. Bank ushbu investorlarning ishonchli vakili yoki agenti sifatida ishlaydi. Bank agent sifatida ko'rsatgan xizmatlari uchun haq olish huquqiga ega. Foyda esa omonatchilar yoki investorlarga taqsimlanadi. Vakala vakillik shartnomasi hisoblanadi. U Qur'on, sunnat va ijmoga ko'ra joiz amaliyotlar, ya'ni ruxsat etilgan amaliyot hisoblanadi. Vakala Qur'oni Karimda ham keltirib o'tilgan. Masalan, Kaf surasi 19-oyat, Niso surasi 35-oyat, Tavba surasi 60-oyatlar. Bu oyatlarda vakilning mohiyati, boshqalar nomidan ish yuritish va mas'uliyat bilan bog'liq tushunchalar bayon etiladi. Vakala bitimi. Vakala bitimi o'zi nima? Bu shartnomaning mohiyatidan kelib chiqib bir necha toifalarga bo'linadi. Ya'ni ko'lam jihatdan, to'lov jihatdan, tomonlarning bitimlarni bajarishga majburiyligi jihatdan va oxirgisi muddat jihatdan. Ko'lam jihatdan umumiy, ya'ni ko'p vakolatli, keyingisi xususiy, cheklangan vakolatli. To'lov jihatdan esa pullik va bepul tomonlarni bitimini bajarishga majburiyligi jihatdan bog'lanadigan va bog'lanmaydigan. Muddat jihatdan doimiy va vaqtinchalik turlarga bo'lamiz. Ko'lam jihatdan vakala umumiy va xususiyga bo'ldik. Ya'ni umumiyda qanday bo'ladi? Bunda mijoz hech bir shartlarsiz topshiriq beradi. Masalan, men uchun uy sotib ol, bo'ldi. Boshqa hech qanday tavsif va shart, vazifalar aytmaydi. Ikkinchisi cheklangan, ya'ni xususiyda narxi, xususiyati, to'lov tarkibi va aniq shartlar va topshiriq beradi. Masalan, menga shaharni falon tumanidan bo'lib to'lash sharti bilan 5 xonalik 5 million so'mlik uy sotib olib ber. Vakala to'lov jihatdan pullik va bepul vakalada bo'ladi. Vakala bitimida vakolat beruvchi o'z vakiliga ish haqqi to'lashi yoki to'lamasligi mumkin. Agar vakil o'z faoliyati davomida bir manfaat keltiruvchi ishni bajarsa, u holda muvakkildan bajargan ishi uchun haq so'rashi mumkin. Ish haqqi uchun to'lov tartibi ijara asosida amalga oshiriladi. Vakillik uchun to'lov shakllari esa komissiya shaklida, foydaning bir qismi ulush sifatida va ma'lum bir ko'rsatkich bilan bog'lab olishi mumkin. Vakillik bitimida tomonlarning majburiyligi jihatdan ham ko'rib o'tsak, asl qoida bo'yicha vakala bitimi bu qat'iy bog'lanmaydigan, majburiy kuchga ega bo'lmagan shartnomalardan biridir. Biroq quyidagi ba'zi hollarda vakala bitimi majburiy kuchga ega hisoblanadi. Ularga asoslangan vakala bitimi, ya'ni vakil o'z xizmatlari uchun haq oladigan holatlar. Keyingisi boshqalarning haq-huquqlarini o'z ichiga oladigan bitimlar. Va uchinchisi, agar vakilga yuklatilgan vazifadan voz kechish natijasiga o'ziga yoki muvakkiliga zarar yetishi aniqlangan bo'lsa. To'rtinchisi, muvakkil yoki vakil ma'lum muddatda ichida bitimni bekor qilmaslikka va'da bergan bo'lsa. Vakillik bitimi muddat jihatdan ham ko'rib o'tamiz. Vakillik bitimi aslida majburiy kuchga ega bo'lmaganligi uchun aniq bir muddat belgilanmagan. Shuning uchun bank va mijoz o'rtasida o'zaro kelishuv asosida aniq bir muddat belgilashi mumkin. Vakala bil istismar, xarajatlar taqsimlash. Investitsiyalar bilan bog'liq xarajatlar kapital egasi, ya'ni sarmoyador tomonidan to'lanadi. Bunga quyidagilar kiradi.
transport xarajatlari, soliq to'lovlari. Agent, vakil esa o'z zimmasiga quyidagi xarajatlarni oladi. Ya'ni o'z xodimlariga to'lanadigan ish haqqi, texnika, uskuna, transport vositalari, texnik xizmat ko'rsatish bilan bog'liq xarajatlar. Muvakkil nomidan qarz olish ma'lum shartlar asosida amalga oshiriladi va bu shartlar foizsiz bo'lishi shart. Vakolaning asosiy shartlari 3 ga bo'lib o'rgansak, ya'ni birinchisi vakolat beruvchiga tegishli bo'lgan shartlar, keyingisi vakilga tegishli bo'lgan shartlar, uchinchisi bitim mavzusiga tegishli bo'lgan shartlar. Vakolat beruvchiga tegishli bo'lgan shartlar: vakolat beruvchi shartnoma tuzish uchun to'liq huquqiy imkoniyatlarga ega bo'lishi kerak. Vakolat beruvchi aktiv, ya'ni mol-mulkka egalik qilishi va uni tasarruf etish huquqiga ega bo'lishi zarur. Vakilga tegishli bo'lgan shartlarni ham ko'rib o'tamiz. Bunda vakil ham shartnoma tuzish uchun to'liq huquqiy imkoniyatlarga ega bo'lishi, vakil o'zining vazifasidan xabardor bo'lishi kerak. Vakil mol-mulkni ishonchli shaxs sifatida saqlaydi. Shu sababli u mol-mulkka yetgan tahlika, ya'ni zarar uchun javobgar emas. Vakillik bitimi tugatilishini ham ko'rib o'tadigan bo'lsak, asosan vakillik shartnomasi quyidagi holatlarda tugaydi. Birinchisi, vakolat beruvchi yoki vakil vafot etsa yoki muomalaga layoqatsiz deb topilsa. Ikkinchisi, muassasa yoki bank bankrotlikka uchrasa yoki tugatish holatiga duch kelganda. Keyingi holatda esa vakolat beruvchi vakilni vazifasidan ozod qilsa yoki vakil o'z ixtiyori bilan voz kechgan holatlarda.